Barchaga assalomu alaykum, hurmatli Bozor Obzor kanalining obunachilari, akalar, ukalar, opa-singillar. Sizlarga noldan sizga qilaman deganiga chiroyli xonasini topib qo'ydim. Bahoga chiqib tug'ib beradigan ekan deganlarga akalar, bahoga chiqib xudo tug'ib beradi. Dehqonchilik, puli arzon, narx-navosini solishtirib kelaverasizlar. Molni birinchi o'rin nimasi desangiz, yuvoshlik. Meni tanimaydi bu. Nima qiladi? Tagini topib qo'ying. Eng qizig'i birinchi tug'ma ekan akalar. Faqat kechroq qochgan ekan. Kechroq qochgan. Tishdan yotamiz. Yurgizib chiroyli video obzor qilamiz. Layklarni bosib turinglar. Biz Andijon viloyati Asaka shahar 3-son maktabni oldamiz. Telefon qilsalaringiz lokatsiya ham tashlab beriladi. Kelib, ko'rib, sodalashib olaverasizlar. Maqsad sotish shun qo'yilyapti. Xolis niyatimiz sizlar uchun laykni bosib eslatishmasini bosib turinglar, ish quvvasi yetib borsin. Bugun hafta kuniga 7-fevral bo'lyapti, shanba. Xo'p, bularda ma'lumotlarni to'liq qilib onlayn sotish imkoniyati qilib beramiz. Haligi telefonda ko'rib olgachi bo'lmaydi-da, bo'yni o'lchab, yo'lni ko'rsatib, tishlarni ochib beramiz. Endi onlaynda baraka qilib turib kelsa ham bo'ladi, imkoniyat qilib beramiz. Qani unda egasi bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Aka, qalaysiz? Sotaramizmi bularni? İnşallah. Xudo xolasa, ish quvvatiga. Bu birinchi tug'ma dedingiz aka? Birinchi tug'ma aka 4 kurak. 4 kurak. Bu endi bo'zak dedik-a buni. Bo'zak bu. Tishni bir yarim yashar bo'lib qoldi. Keling birinchi bo'ynidan boshlaymiz. Keling, apparat olib keling. Birinchi bo'yni o'lchab beradigan mollar. Telefonda kichkina katta ko'rinadi aka. Xo'p. Yaqinroq olib keling kamerani. Bu endi metr ko'rmagan, shuning uchun o'zingizlar xolis ko'rasizlar. 1.25 dan barcha 1.25 ga oling. 1.25 ekan bu. Yo'qlar, o'ta tumonlar ekan lekin. Jonivor shaxlari ham o'ziga yarashgan. Qani? 1.26. Akalar endi mollarni osib qo'ygan yo'q. Dehqonda osib qo'ysa yana ko'rkam ko'rinadi. Lekin boricha ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, aka, tishni bitta ko'raylik-chi. Olib keling. O'cha dog'i. Tishni bitta ko'rib qo'yamiz. Yoshmi, qarimi degan aka. Akalar 4 kurak 6 in chiqaryapti. 4 kurak. Xo'p, aka, bu tug'magan-a? Yo'q, tug'magan. Kech qochgan, tug'magan, to'g'risi. Yoshligi yaxshi bo'lgan. Aka, 7 dan kammasin? 7 dan kammas aka, xudo xolasa. Xudo xolasa 7 dan kammasin. Mana kiraman. Olib keling, olib keling mana. Birinchi tug'mani birinchi turibdi mana. Kinniklari mana endi studiyodan sut soladi xudo xolasa. Sekin boshlayapti-kan. Inshaalloh o'zlaringiz noldan chiroyli silib borasizlar. Sveti ham chiroyli. Ko'ryapsizlar, yosh. Shoxlari ham chiroyli. Aka, bir yeching shuni. Oyoq qo'l nuqsoni yo'qmi oldi? Inshaalloh ishlar nuqson yo'q. Ko'rib kelish olaveradi aka, bejolar. Yo'qmasa mol qolaveradi, bir o'zini zo'rlamaymiz aka. Ana akalar, mana imkoniyat. Mana yurishtirishlar. Dalay aka, qaytaravering. Siz degan uchun yuguradi ha. Endi bular akalarmi yurishlar. Ko'ringlarchi? Mol danak, haligi qiyinchilik ko'rmagan hali, tug'magan ekan, qiyinchilik ko'rmagan. Xudo xolasa boqing, sigir ko'voling noldan yoshlarni ko'rdilaringiz. Inshaalloh qiziqqaniga beradi akamiz. Agar siz dehqonchilik, bo'ylarini ko'rish, tishlarini ko'rish, yurishlarini ko'rish qanchaga beraveramiz? Aka 30 million deyapmiz. 30 million, men qayating menga? 30 million dehqon asli to'g'risi qimmat aytadi, lekin maqsad sotish. Yana bitta ayting aka. 30 million. Yana bitta ayting, narxini Telefon qilishni kelishtirib. tushuntirib ayting yana bitta. Nima deyman? Narxni aytavering. Yaqinlashayapti. Nastavka hech narsasi yo'q, 28 million berilsin, ana ozgina xayrga qilib beraman aka. Boshqa narx yo'q. Kam bo'ldi. Akalar, inshaalloh ko'p aytilmaydi. har so'da o'tib beradi. Jonivor. 7 oydan kammas deb xolasa doktorni olib kelib tekshirtiryapsiz-da. Xolasangiz doktoringizni olib kelib tekshirtirib oling. O'zi xolasa doktor. Mol ko'rkam, chiroyli, tekis, hamma joyi kelgan. Ukalar, gap yo'q. Bozorni bersin, nas ish holat ketsin. Endi bu boshqa telemen. Buni novosi qo'yilmagan aka bu. Yo'q aka, aniq. O'zingiz yaxshi novosga qo'yib olsangiz, yaxshi sigir bo'ladi xudo xolasa. Jonivorni tushunib ko'rib berdi aka, keling mashina
shoqiga nima qilib turib, Shoq katta xolos. xolos ekan. Shoqiga qarab, nima qilib olib keling. Olib keling. Kamerani. Mana. Tak. Voy. Ko'rading. Fotoqlarni baylaydi bunaqa. Ko'rindimi? Ko'rmadimi? Kallasini burib oldi. Kel. Men ko'rdim, lekin bo'zi ekan. Yana yotib ko'ring, omonsiz yotib ko'rsin. Ket. Ko'rading endi. Bitta. Bitta yotib ko'ring. Ona en asyo. Baquvvat ekan. Baquvvat. Hurmatli obunachilar, bo'zi ekan. Hali yana o'sadi. Endi tuyoqlarni ham topib qo'ying, tuyoqlarni. Tuyoq tumaloq. Sorti bormi? Sorti bor. Bitta bizdan qo'yapti bu. Cho'chiyapti da. Cho'chiyapti akalar. Cho'chiyapti lekin bu. 3 kishi kelib oldi, nima qilyapti, kim men deyapti. Bu ham to'g'risi. O'ylanyapti. Aka bir yechoyim deb yurgizamiz buni. Yechayman. Ha, yechib Yomon. qochib qolammi? Xotiratan. Hozir qochib yechmay qo'ying, hozir qochib qolmasin. Bilmaydi. Quloqlarni ko'ryapsizlar. Tumshuqlari oq. Indamay turadi, bu cho'chiyapti-da. Yechaman, bera olaman. To'g'risi. Aka, bularning kasalliklariga vaksina bo'lgan-bo'lganmi? Aka, yashil yo'q, yashinlatib qo'ydi. Bir qota yashil bo'lib chiqqan ikkovi. Chiqqan. Inshaalloh bo'ldi, tuzalgan. Inshaalloh. 2 oy oldin inshaalloh bo'lgan mol o'zimda saqlab oladi, bo'lmaydi. 2 oy oldin bo'lib chiqqan ekan. Rasa buqaya tayyor. Rasa tayyor. Haftacha bo'ldi. Boyla ketib qolmasin. Ikkani ko'z bir haftacha bo'ldi. Aka, buni qanchaga berasiz? Buni 25 deyapti, Xudo xolasa. 25 million kami bor. Kami bor. Kelishdim bera. Akalar, mashina mollar zo'r kam emas. Mol bozorda yuribdi-da. Sifatni ko'ryapsizlar, tuyadi ko'ryapsizlar. Korobkalari joyida. 25 million chiroyli kamini qilib berasiz. Akalar, telefon qilaverasizlar. Mashina sirkib oling. Inshaalloh qonniga borash tushib qolsa ham so'zsiz ham foydalanasiz. Endi ko'ryapsizlar, sifatni hamma joyga kelgan qiziqishim olmas ekan. Kelajagi bor. 25 million kami bor. Akalar, telefon qilaverasizlar. Mana sizlarga dehqondan sifatlik yosh mollar. Bular tug'magan, bunisi hali buqa ham ko'rmabdi. Bu akalar qiyinchilik ko'rmagan. Tuyolarni ko'rgan, qonlarni ko'rgan. Ha, yoshni bitta yotib qo'ydi. Ekran просто oxulkani qilyapti-da bu. Ana yoshlar. Salmagan endi bu. To'g'ri. O'zlaringiz akalar noldan sirkib olasizlar. Bitta shivet kami qo'yib qo'ysalaringiz, o'zi ham haligi shivet qoni bor, tuyolardan turibdi. Obunachilarning telefon qilsa aka, yana o'tib berasiz. Alakasi beradi akalar, bo'ylarni ko'rdilar, onlayn savdoga ham imkoniyatlar bor. Misol, bo'yni ko'rdim, molni ko'rdim deb turib oldim desa, zakaz qilib qo'ysa, sotib turaveramiz aka. Telefon qilaverasizlar. Inshaalloh. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Telefon qilib, yana sodalashib olaverasizlar. Yaqinroq qilib, sodalashganga o'xshab narxni mahv qo'ydik. Yana o'zlaringiz ham molga qarab, mollar narxini yaxshi aytdi, yana oz-moz so'rab olasizlar. Hammaga rahmat, omon bo'linglar.